Ro'za Ramazon munosabati bilan klientlarimizga, qiz ayollarimizga скидка larni qo'yib beramiz. Hammasini yarashtirib beramiz. Kelaveradilar, само оптом do'konimizga. Assalomu alaykum azizlarim. Yana Samo Optim magazinindamiz. Samo Optim magazinidan kirib kelaverishda o'ng tomonga burilsangizlar, shu yerda birinchi ayollar kiyimlar magazini 157 hamda 158 magazinlar. Malika aka hozir narx navolari bilan bizani tanishtirib o'tadi. Assalomu alaykum Malika aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum Aygul aka, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ro'za Ramazonlaringiz bilan. Rahmat. Biz aynan Ro'za Ramazon munosabati bilan klientlarimizga, qiz ayollarimizga скидка larni qo'yib beramiz. Hammasini yarashtirib beramiz. Kelaveradilar, само оптом do'konimizga. Hamma narxlarni arzon qilib beramiz, xudo xolasa. Endi shu koftamizni yana 120 ming so'm sotib o'tirdim. Mana so'rab kelsa, shu koftani 100 ming so'm aytib beraman. Yubkamiz 180 edi. Buni bahosini ham tushib kelishib beraman. Xudo xolasa. Qo'sha ekan, gifu. Ava. Bu buni dom qo'shadilar yozdan bahordan kiyib biladi bu koftamiz ishlarini, подъёмник lari ham bor. Yana bu yubkanamiz ham narxlari yana 150 dan bular ham narxlarini kelishib beramiz. Bular narxlarini bu koftalarimiz ham 140 mingdan, bu koftalarimiz 150 mingdan. Hammasini narxlarini tushib arzonlashtirib beramiz. Xudo xolasa. Bu yerda meni bahorgi koftalarim bor. Shunday kuzak bahor kiyadigan koftalarning ayrimlarini 100 ming so'mdan aytib beraman, ayrimlarini shunday kelsalar, kelishtirib bahorga olib beraman. Keyin yana bu yerda meni shu koftalarning ayrimlarini 100 ming so'm aytib beraman. Bu yerda yana shifon koftalarimiz, organza koftalarimiz, koftamiz 150 dan, yubkamiz yana bularimiz 130 ming so'mdan. Ha, ustiga efir, ichi подъёмник ekan. Ava, değil mi? Üstü pəstləri, bunlar dinlərdə aytib beraman. Bu yerda mana koftalarimiz, uçlarning koftalarimizdan men aytib kelsa 100 ming so'mdan aytib beraman сережка larimni. Endi yubkalarimiz, jins yubkalarimizdan 160 ga qo'yib beraman yana 180 160 ming so'mga qo'yib beraman. Yana bu yubkalarimizdan meni shu yubkalarimizning baholarini ham yana 150 bular ham kelishib beraman baholarini hammasi. Bu yubkamiz yana 100 ming so'mdan. Jinsi yubka. Ava. Qarang mana. Hamma sezonda kiysa bo'ladi. Man shu meni aytib kelsa, shu ko'p narsa, ayrim narsani shu ko'p narsani hammasini скидка da qo'yib beraman. Baholarni hozir birma-bir aytsam videoni ichi to'lib ketadi. To'g'risi kelsalar, qaytib kelib beramiz. Sizni obunachilaringizga hammasini kelishib beraman baholarni xudo xohlasa. Qarang, eshikda turgan shu qatorimdagi hamma narsasini 100 ming so'm qo'yib 12 beraman. ekan bular. Ya hammasi 100 ming so'm aytib beraman. Bular 120, 150 shular 200. Shu двойка larning hammasini 150 mingdan sotilgan narsa hammasi 100 ming, 100 ming aytib qo'yib beraman shu qator. Скидка ga tushibdi. Ava, hammasi pasti bilan ichidagi hammasi 100 ming so'mdan. Yuqoridagi koftalarimiz esa baholarini ana 150 deb yozilgan, ularni kelishib beraman yuqoridagi baholarini. 150 ming. Qo'shroy ana nala imini galstukcha o'xshagan bantiklar ham bor ekan u koftalarni. Bahorda hammasi bahorda mayadan kiyiladigan narsalarimiz. Yana shunday koftalarimiz ham ening baholarini ishlarim 150 sotilgan, ishlarim 100 ming so'm aytib beraman manekendagilarimni. Bular ham yana baholarni ishlarim 100 ming, ko'p koftalarimiz 100 ming so'm tushirib berdim to'g'risi ko'pisini. Pastdagi koftalar ham 100 danmi? Bularmi? Bular ham 100 ming so'm ava. Bular ham 100 ming so'mdan. Ha, endi bu koftamiz hozir bu yil moda bo'lib turibdi. Bu yilgi koftalarimiz buni kuzakdan sotaman. Bu yil bahordan moda bo'lib keldi bularimiz. Bularimiz 140 ming edi. Bular ham obunachilarimizga kelsa, bular ham kelishib beraman baholarini. Materiallari ajoyib tanaga yoqadigan materiallar. Yuvib, siqib bemalol Havo o'tiradi. Ichida Kiyaverasan. маечка si ham bor. Ichida маечка lar. Ha, маечка si ham bormi Ava, ichida? ichida маечка lar, ayrimlar маечка lar yana. Маечка lar bilan sotiladi. Keyin bizada so'mkalarimiz bor. So'mkalarimiz bor, chamadonlarimiz bor. Safarga ketadiganlarimiz uchun, o'quvchi qizlarimiz uchun, ayol kishilar katta, ulug' kichkina so'mkalarimiz, выбор lar ham bor. Bir de kichkina кошелёк chalarimiz ham bor yine. Chamadonlaringiz necha so'mdan? Yine bu chamadonimizni bahosini yine 300 ming so'm deb o'tiribmiz. 350 400 sotganmiz. Plastmas xilisi ham bor buni. Buni plastmas ikki xili bo'ladi. Bu plastmasni stretch yaxshi xilisi bor, yumshoq xilisi bor. Yana bu metraj xilimiz. Bular ham yine 300 dan bular ham kelishib beraman baholarini. Keyin bu yonda средний chamadonlarimiz ham bor. Yine bunda yine chamadonlarimiz, bularimiz yana 280 dan. Yine bularimiz yana 180 mingdan. Bu o'rtachasi ham Ava. kichkinasi bor ekan. Ava. Keyin bu yerda ayollar uchun sumkalar necha so'mdan boshlanadi? Kattalari bor ekan bunda pastda. Qarang, bular narxlari yozilgan 170 mingdan. Lekin ularni narxlarini tushib kelishib beramiz. Bu narxlarini hammasini. Yana bu yerda sumkalarimiz hammasini 80 ming so'm etib ko'pmish. Bular скидка dagi sumkalaringiz. Ava, скидка dagi sumkalarimiz 80 ming so'mdan. O'zi скидка da bo'lsa ham dim chiroyli sumkalari bor ekan Malika akani. Ko'ringlar, o'zi 80 ming so'm bor yo'qi. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Bu nalaringiz, jinsilaringiz? Bu jinslarimiz yana bahorgi, yozgi jinsi брюк larimiz keldi toza. Ularimiz ham narxlari 170, 160 sotilib turadi. Sizni nomingiz bilan kelsa, aytib kelsalar, ular ham kelishib beraman. Har xil цвет, har xil расцветка, размер lari bor. Bosh erkak kichkina размер lar ham bor. Shunday narsalar. Keyin yana shotland yubkalarimizni uzun ham boyman yana. Dila Ha, yangi kaltaroq. Ava, bu kaltaroq, bu Французский длина dang u. Ava, bu uzuni shuni. Bu uzuni ustidagi koftasi 100 ming so'm aytib beraman, koftasini esa 180, mana ham kelishib beraman bahosini, kelaversinlar. Ular ham Keyin nimalar uchun спортивный sumkalaringiz ham bor ekan. Ava, Спортивный sumkalaringiz necha so'mdan? Спортивный sumkalarimiz 120 mingdan, ularni qatori bilan masalan 95 aytib beraman. Kichkinadan ulusinadi u. Kichkinalar ham, ulug'lar ham har xil размер larda bor ekan. Bunda dim kichkinalar ham bor Bu ekan. kichkina sumkalarimiz 75, 80 sotib turardik. Sizni aytib kelsalar, nasib etsa. Ularni ham 65, 60 aytib beraman. Ana. Kelaversinlar. Har xil turda sumkalar ham bor ekan, kiyimlar, koftalar, yubkalar. Ina bunda ham yubkalarimiz bor ekan, jinsini har xil. Ava, jinsini yana yubkalarimiz, plyajlarimizdan ko'p. Birlarini ko'rsatib, birlarini ko'rsataman turibmiz. Yana bu yubkalarimiz bor. Yana yozdan, bahordan qizlarimiz hazratib keldi, ayollarimiz ham yana ulug' размер X dan boshlanib to 2 XL dan bor yana. S dan boshlanib. Bularimiz necha so'mdan boshlanadi? Bularning baholarimiz 160 dan. Yana bularimiz yana baholari 140, shularni ham kelishib beraman yana yozgi yubka. Mana bahor yubkalarimiz bor yana. Qo'shra yubkalar. Qizlarimiz uchun dim qo'shray yubkalar, koftalar, Bunda mana выбор larimiz bor, yubkalarimiz. Uzun xil yubka ham bor ekan. Koftalarimiz, yubkalarimiz bor ekan. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Keyin bu yerda shu yerda yozib ham ko'pmiz. Shu yerda yana hamma narsa shu yerda xohlagan narsasini скидка da ko'pmiz 100 ming so'm. Bularni ham 100 ming so'mdan tushirib yana hadya etib ham beraveraman bularni. Undan ham tushirib beraman baholarini hammasini. Hammasini. Agar savollari bo'ladigan bo'lsa, bizani obunachilarimizni telefon nomerlaringizni aytsangiz. Telefon nomerlarimiz 95lik 350 84 40. Obunachilarimizni ham, xaridorlarni ham kutib qolamiz. Samo optimizga kelaverasiz. 9 dan soat 5 gacha shu yerda xizmatdamiz, xudo xolasa. Kelib kutib qolamiz sizlarni, kelaverasizlar. Ana obunachilarimiz yana kommentariylar ham javob beradilar albatta. Tamam. Kommentariylar ham yozib, savollaringiz bo'lsa yozishlaringiz mumkin. Albatta Malika akam javob beradilar. Tamam, javob berishga harakat etamiz, qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarni esa Samo Optim do'konida kutib qolamiz.